Assalomu alaykum, Imtihta obunachilar, yaxshimisizlar? Bugun navbatdagi mashinamiz Damas avtomashinasi bo'ldi. Bunga har doimgidek 65 3 поколение gaz установка etib berdik. Qo'yilgan bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, do'stlar, ko'rishingiz mumkin, yana шумоизоляция etib, шумка laridan urib, планка lardan qo'yib, patay bolt bilan qo'yilgan, tap tekis bo'lib turadi, do'stlar. Umuman linoleumini tushirsanglar ham chopmaydi, tap tekis bo'lib turadi. Mana do'stlar, umuman чётко, идеальный bo'lib turadi, yana bor yo'q ham bilinmaydi, чётко. Balon qismiga kelgan bo'lsak, do'stlar, har doimgidek Vikor baloni bo'ladi, do'stlar, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Umuman sifatini ham идеальный, gap yo'q, bo'lishi mumkin emas. Чётко balon. Заправочный si avval bir qo'yardik, hozir bir qo'ymaydigan bo'ldi, do'stlar. Nechun desak, bir tushirib turibdi, zaynab qolib turibdi. Shuning uchun заправочный sini emladik, qo'ydik buni. Durishini qaranglar, do'stlar, tokkalarni o'chishini e'tibor berasizlar. Umuman чётко bo'lib, идеальный bo'lib turadi. Umuman qarasam чётко bo'lib turadi yani. Резинка larni qo'yib, планка larni чётко etib, идеальный etib qo'yilgan. Balonni og'ziga kelgan bo'lsa, полуоборот yana qizil xildan balonni rangini qo'shib turadigan, yana чётко deb, идеальный etib, trubkalarni мощный deb qo'yilgan. LD qismidan motor qismidagi qo'yilgan vajja bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, do'stlar. Ko'rishingiz mumkin, yana har doimgidek Lovdo chempion reduktorlarimizdan bo'ladi, do'stlar, yana. Manometri шланг larni o'tishini birga e'tibor berasiz. Umuman аккуратный, идеальный bo'lib o'tadi, do'stlar. Hamma o'zini joyida, hech yerida o'zgarishi yo'q. Аккуратный bo'lib o'tadi, do'stlar. Ko'chadan kelgan bo'lsak, 301 avtomat включатель bo'ladi, do'stlar. Gazda, benzinda yuradi. Chetni gaz tasasida ichida свет lar yonib turadi. Yani hozir ko'rsatamiz. Bu benzin, bu yana urasan. Ya, bu yana gaz. Shunday deb идеальный etib, чётко deb chiqarib beramiz, xudo xohlasa, kelaversangiz bo'ladi. Mashin eng zo'r yeri bu shu справка li salondan chiqmadi. Do'stlar, kilometrdan qaranglar, 5 kilometr yuribdi. 5 kilometr. Zavoddan kelganda, unda Damozda olib, mijozimiz shu yerda сразу gaz qo'ydirib, ertaga azonda keladi, nomerlaridan bitirib bersak, shu yerda xudo xohlasa. Biz ham manzilga kelgan bo'lsak, Xorazm avtosavdo avtosaloni bo'ladi, do'stlar. Akam Balxonning to'g'risida, Mashanning yonida bo'ladi, do'stlar. Agar avtosalonga kelib turib mashina haydatsangizda, shu yerda gaz установка ni shu yerda aytib beramiz, ГАИ xizmatlarimiz ham bor. Nomerni ham shu yerdan olasiz, yechada ketib, u yana bu yana borib kelish shart emas. Bank xizmati, notarius xizmati, shu развал, балансировка, motor, ходовой hamma xizmatlarimiz mavjud, do'stlar. Bemalol Xorazm avtosavdo avtosalonidan kelaverasizlar.